Assalamu alaikum aziz kanalımız abonacıları ve bizim videolarımızı izletip gelip bizim kanalımıza abone olmayan yurttaşlar. Elbette bizim kanalımıza abone olun ve bizim kanalımızdan özünüzde gerek bölgen manumatlarını tapa olasız. Sizin kanalımıza abone oluşunuz biz için katta motivasyon verirdi. Şunun için kanalımıza yollanış şey sizden çıkmasın. Bugün yaklaşık ötediğim mavzumuz en kızık mavzulardan biri bu paratit. Yani epidemik paratit vepçilikte olup geledi mi? Şu hakta yaklaşık ötemiz. Epidemik paratit qanday kasallik deb aytishingiz mümkün. Bu kasallik xalq tilida ko'pincha tepkili, tepki, svinka deb ham ataladi. Bu kasallik ko'pincha so'lak bezlari, ya'ni quloq oldi so'lak bezining yallig'lanishi bilan kechadi. Bu bez qayerda joylashganini bilib olish uchun mana shu galogramma orqali bilib olishingiz mumkin. Ko'rib, mana. Endi bu bezni, ya'ni yallig'lanishiga sabab nima? Deb aytishingiz mumkin. Albatta bu bezning yallig'lanishiga sabab virus hisoblanadi. Bu virus havo tomchi orqali odamdan odamga yuqadi. Bu virus organizmga qanday tushadi degan savol tug'ilishi mumkin. Bu virus shilliq qavat orqali bizning qonimizga o'tadi. Qondan keyin bu butun organizmga tarqaladi va shu bilan kasallikni keltirib chiqaradi. Endi klinikasiga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda bu temperatura beradi. 38-39 temperatura beradi. Keyin og'riq, shish og'riq ovqat yeganda, gaplaganda og'riq kuchli bo'ladi. Shu bilan namoyon bo'ladi. Bu kasalligimizning ikki turi bor, ya'ni tipik va atipik turlari bor. Shu jumladan simptomli va simptomsiz deb ham ataladi. Endi tipik turga keladigan bo'lsak, buni ham uchga bo'lishimiz mumkin. Izolirunni, ya'ni bu birinchi navbatda butun organizmdagi bezlarning yallig'lanishi, ya'ni quloq oldi bezi, oshqozon osti bezi va palovoy bezlar shularni yallig'laydi. Keyingisi esa sentral nervus sistema yallig'lanadi. Meningit, meningensefalit. Uchinchisi kaminerun, ya'ni hammasi birgalikda, ya'ni jelizalarning bezlarning yallig'lanishi va sentral nervus sistemaning yallig'lanishi bilan keladigan kasalliklar. Nafaqat bu virus quloq oldi bezlariga ta'sir qiladi, balki butun organizmdagi bezlarga ta'sir qiladi. Birinchi navbatda oshqozon osti bezi, keyin jinsiy bezlar. Oshqozon osti bezida pankreatit kasalligini chaqiradi. Buning belgilari opayasishi bo'l, ya'ni qorin sohasidagi og'riqlar, qayt qilish, ich qotishi, ich ketishi kuzatilishi mumkin. Bu virusdan jinsiy bezlar ham qochib qutula olmaydi va jinsiy bezlarning yallig'lanishi kuzatiladi. Ko'pincha arxit kasalligi kuzatiladi. Arxit bu moyaklarning yallig'lanishi hisoblanadi. Uning belgilari quyidagicha. Birinchi navbatda shish, ya'ni moyaklar 2-3 barobar kattalashadi. Keyin moyaklarda qizarish va og'riq kuzatiladi. Tana harorati ko'tarilishini ham esdan chiqarmaslik kerak. Endi boshda aytib o'tgan savolga shu yerda javob topishimiz mumkin. Ya'ni epidemik paratit bepishlikka olib keladimi degan savol. Bu virus moyaklarga tushgandan keyin moyaklarda spermatogen epiteli bor. Shu epiteli nekrozga olib keladi va spermatozoidlar ishlab chiqarilishi to'xtaydi. Bu esa o'z navbatida bepishlikka olib keladi. Bu virus bilan, ya'ni epidemik paratit bilan ko'pincha 3-5 yoshdagi oralig'idagi bolalar kasallanadi va balog'at yoshidagi bolalardan 25 yoshdagi bolalarda ham ko'p uchraydi. Shuning uchun bu kasallik bilan kasallangandan keyin albatta e'tiborli bo'lish kerak. Azizlar, bu kasallik bilan kasallangandan keyin bunga e'tibor bo'lmaslik kerak. Sababini aytib o'tdik, bepishlikka olib kelishi mumkin. Shuning uchun bu sizning bolangiz bo'ladimi, nevarangizmi, do'stingizmi, ukangizmi farqi yo'q. Albatta yaxshi davolash kerak. Xalqimizda har xil udumlar bor, tepki bo'ldi. Uni egizaki bor onaga yoki yangi kelinchakka teptirish kerak, shunda o'tib ketadi deyishadi. Albatta bu xato ish, sababi bu kasallik infeksionist va urolog androlog bilan birgalikda davolanadi. Bu kasallikni ko'pincha issiq kompress, ya'ni quruq kompress qo'yiladi, ya'ni quloq oldi beziga, keyin ko'p suyuqliklar, vitaminlar va temperatura tushiradigan dorilar bilan davolanadi. Qolgan davosi esa simptomlarga qarab davolanadi. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Bizning kuzatishda davom eting, kanalimizga ulanish va like bosishdan chiqmasin. Va albatta, bizni kanalimizni o'z do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya qilsangiz, biz albatta xursand bo'lardik. Xayr, salomat bo'ling.